Assalomu alaykum, jigarlar. Sizlar bilan birga ko'ramiz loyihasini birinchi soni, jigarlar. Hozir shu videoda nima ko'rasizlar? Biz o'zimiz mana shu Instagramdagi reelslarga чисто reaksiya qilamiz. O'zimiz shaxsiy reaksiyamizni bildiramiz. Sizlar qo'llab tursanglar, просто videoni kayfiyat uchun ko'rsanglar bo'ldi, jigarlar. Ko'ngilli kir yo'q, o'ta kir yo'q. Ko'ngil toza qilib, maza qilib kayfiyat uchun ko'rsanglar bo'ladi. G'arazini bunaqa qilish keragi yo'q. Hech kimga yomonligimiz Yengil yo'q. ko'rasizlar, yengil yoqsa like bosasizlar, подписаться tugmasini bosib qo'yasizlar. Kanalga подписаться. Oldinglarga yeydigan narsalarni, suv pulini olib kelib, xudo xohlasa. Biz ko'rishga tayyormizmi? Tayyormiz. Birga ko'ramiz. Ты чё, ебанат хули, бля? Yo'q, mana shunaqa holat bo'lganmi? Manda juda ko'p bo'lgan oldin. Misol, CS o'ynaganman, man ham ko'p o'ynayman-ku, a. Mana shunaqa holat. Uzoqdan misol ник ko'rinmaydi-ku, a. Otganimda manda ham shunaqa holat bo'lgan. Bo'lganmi Shatta sizda? Shatta suv ham otaverasan. Suv ham otilgan o'sha Ko'pchilik paytda. ishonmasa kerak, lekin suv otib berishingizga. Bo'lganmi? Yo'q, manda bo'lmagan lekin. Ну, а так прикольно ishlabdi, zo'r. Dadasi, turing, bozorga qilib kelamiz. Ming'illanayasiga o'xshab jaratilmaydi buni. Nima dedingiz? Yo'q, madam Fufu, siz nima deysiz shu? Yakshanbada ham dam oladi. Aka, quyog'idan oling, quyog'idan. O'zi qo'yag'im chiqib turibdi. Yo'q, lekin haqiqatdan cringe narsada bu. Mana misol, bozor kuni dam olaman deysiz-ku, misol обед gacha uxlayman, hech bo'lmasa 1-2gacha uxlayman degan kuningiz o'sha kuni ish, ya'ni tiqilib yotadi-da. O'sha kuni ertalab 8 dan turib olasizda, nimagadir ishlar bo'ladi, короче. Endi bag'i xotinlar ham bor ekan. Aha, ag'i ham bor, olmay. Ketdi deb ish tayyor turadi-da. Man lekin o'ylanmaganman. Manga bu narsalar qorong'u, aka. Bilib olasiz. Пожалуйста. Вам воду с газом или без? С газом. Voy. Voy, aka, nima bu? Videodan chiqdi o'zi, a? Stop it. Get some help. Videodagi ovozmidi? Ha, videoda. Voy billa. Shubhangiz bormi, aka? G'alati. Beydan ketadimi? Timing, yaxshi timingda bo'ldi lekin. Beydan chiqib ketardingiz, aka. Yaxshi timingda bo'ldi lekin, вообще. Oyi, sizdan so'ramasdan ish qilishim uchun necha yoshga kirishim kerak? Qizim, unaqa yoshga hali dadang ham kirmaganlar. Voy. Voy. Cringe, cringe. Man o'ylanmagan bo'lsam ham, lekin tushundim. Demak, shunaqa holatlar bo'lar ekanda. Mumkin bo'lishi, bilmadim. O'zingizga bog'liq demadingizda. Mayli. Sukut deymi? Voy. Lekin mana haqiqatdan mana shiftda kelasiz-ku, kimdir haqiqatdan обязательно qaydandir daqillab o'lib keladi. Ana shu narsa bor narsada. Bo'lgan, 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 bo'lgan. Bo'lgan. Вы геймер или гей? Я гей. Геймер или гей? Геймер. Геймер или гей? What? Геймер или гей? Я гей. Геймер или гей? Конечно, гей. Геймер или гей? Конечно, гей. Вы гей или гей? Вы геймер? Tushundingizmi? Tushunmadingizmi? Короче, bular so'rabdi-ku, siz geymermisiz yo geymisiz debdi-ku. Ular geymerman demoqchi bo'lgan joyda, короче, gey degan joyini kesib tashlab, короче, o'tkazib yuborgan. Ya, yo'q. Boshdan, boshdan ko'raylik, boshdan. Геймер или гей? Я гей. Геймер или гей? Геймер. Геймер или гей? Гей. Геймер или гей? Я гей. Геймер или гей? Геймер или гей? Конечно, гей. Вы гей или геймер? Я гей. Вы геймер или Lekin. Nima qildilar aka? Kabel uzildilarmi? Tok kesdilar menimcha. Tok uzilganmi ish qilib? Bilmadim, hozir ko'ramiz nima bo'lishini. Man qo'rqib ketdim. Okey. Okey, bir bilmayman. Biz o'zi mana videoda ko'rib qo'rqitdik. Videodan qo'rqdilar даже, bag'da turib. Man bo'lmadim lekin. Manga bilindida. Mani olib kelaman. Siz hazil qilishi lekin men kutdim lekin. Kimdir hazil endi tasavvur qilib ko'ring reaksiyalarini. Hozir man mani nima deydi? Bag'da turib turib qo'rqitdi mani. Bir TVda bir keldilar-da. Bunaqa kommentariy o'qiylikchi. Bunaqa qo'rqitmani esilcha oshna og'ayni yuragi chatoq bo'lib qoladi. Kommentariy. Faqat kulimda nima edi? Nima qilmoqchilar? Olmoqchilarmi? To'g'ri. Xo'roz ko'raylikchi. Bundan tushsalar yo'q-da. Bo'lgan, bo'lgan mana shunaqa holat, bo'lgan. Manda ham bo'lganda mana shu narsa. Реально. Oka videoni oldindan ko'rish qobiliyatlari bor ekan. Yo'q, men o'zi hayotiy ko'rdimda bu narsa. Misol, o'zi tepadan qarab tushdi-ku. Yer faqat o'shani nima boltga qarab tushdi-ku. Tushsangiz yo'q-da o'sha narsa. Menda ham bo'lgan o'sha holat. O'shanga aytdim-da, men taxmin qiluvdim, to'g'ri chiqdi. Birinchi marta bunaqa chiroyli yozadigan doktorni ko'rishim. Hamma harflariga, hamma so'zlariga tushunyapman. Gap yo'q, doktor, sizdaqa doktorlar ko'paysin. Qachon keling yana? Nima nima dedingiz nima? Yozib beravering doktor. Voy. Bu doktor tushundingiz videoni? Ha? Tushundingiz? Bu doktor husn xati zo'r ekan. Lekin voy gapirishlari. Ha mayli. Bunaqa doktorlar ham bor ekan dema desam, осуждаю. Davom etamiz. Endi sochim yo'q o'raylik. Bizdagilar qaytishib. Voy. Bosh yorib qo'yishaydi o'zini urishsang kutyapti-da. Qo'lda urib qanaqa uribdi-ya? Mana bitta tanishim borda, o'zim yaqin do'stim. Shunaqa chiritadi. Mana shu oladi-yu barmog'i. Shuni barmog'i olib turib, shuni boshiga chiritsa, mana uni yondan qarab tursangiz xuddi qo'l miyacha, shuni barmoq miyacha kirib chiqqan ko'rinadi, oka. Shunaqa ovoz chiqadiki, sizlar ham mana shunaqa do'stinglar bo'lsa, kommentariyaga отметка qilib qo'yasizlar. Qattiq chitdi degan. Tushundingiz-a? Tushundingiz-a? Buni KSchilar tushunadi, bunaqa holatda. KSchilar juda yaxshi tushunadi bu holatda. 5 ta 6 ta yutsangiz ham oxirida bitta los bo'lib qolsa, настроение yo'q ketadi-da. Lekin 5 ta 6 ta los bo'lib turib, oxirida bitta победа bo'lsa, hamma kayfiyat zo'r. Yengil ket. Xullas 5 ta yutib turib ham bitta yutqizsangiz miya xarob bo'lib chiqib ketadi, lekin 4 ta yutqizib, bitta yutib ketsangiz ham o'ta zo'r. Yutib turib oxirida ano yeb qo'yadi-ku bitta, yegan paytda xuddi ano odam ustidan muzda suv quyib yuboradi-ku. Ana shunaqa bo'ladi-da, ana shunaqa deb o'ylayman men. Ishonasizmi nima? Mana shu qizni oxirigacha videosini ko'rdik-ku. Hozir yiqilib tushib keyin rosa kutdim. Mana o'shani kutdim hozir. Nima bo'larkan bu videoda deb kutdim. Endi hamma kutdi shekilli. Yo yiqilib tushadi yo nimadir bo'lishini. Ko'ngil oqmas ekan-a. Ko'ngil oqmas ekan. Voy, yaxshi, yaxshi. Сразу anavi рандомный anaqa ответga o'tdilar-da, oka. Oka. Kommentariy o'qiylikchi. Jinniga jinni bo'lish kerak deydi-ku. Ana shunaqa pozitsiyaga o'tib oldilar сразу sartarosh aka. Tushundingizmi? Ha? Короче, Zoomerda-da, Zoomer bu o'sha birinchi marta dada bo'lganda naushnikda qulog'ida qo'shiq eshitdi-ku, hali o'g'li yig'lab o'tibdi farzandi. U kishim eshitmabdilar. Aa, Наушники borda. Ha. Naushnik chiqdi. Qo'shani qarab. O'tvordi oxirida. O'tvordi. Ha, endi qo'rqqandan o'tvordi. Birga bir aytibdimi? Ha? Layk qarang, 1 million 400 mingta odam layk bosgan. Shunaqa talantli ko'p haqiqatdan. Usta akalarimiz orasida ham bundoq olib qaraganda mana shunaqa talantlilar ko'p-da, реально. Misol, 100%. nechta nechtasi, lekin ko'pchiligi qo'shiqchi ham bo'lib ketdi, to'g'rimi? Hmm. Nechta nechtasi talantli anaqalar Manda ko'p haqiqatdan. ikkita tanishlar bor, ovoz o'ta zo'r, konservatoriya ham bitirishgan. Misol taksida ishlashadi-da, misol ovoz bor, lekin o'shanda harakat qilishmaganmikin deb o'ylayman. Talantlilar juda ko'p. O'shanaqalarni baribir qo'llash kerak. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham o'zingiz yaxshi ko'rgan ishingizni qilaverishingiz kerak. Musofirdagi akalarga респект, gap yo'q. Akalar, sog' bo'linglar. Qalbdasizlar. Voy. Yo'q, yordam berma, manzarani o'lishgan ichi дальше. Kulib yubordi-da, o'zi ham o'zi. Yo'q, ana O'zi ham kulib. yiqilgandan keyin дальше aka manzarani o'ldilar-da, baq qarata, ana bola yotibdi yerda. O'zi ham kulib yubordi aka videoda menimcha. Yetti ota o'rnida bolalarim boshimizga buningiz omon ota degin keladi sizni har zamon. Voy. Shunaqa tog'alar bormi? Sizda Aka. ham doni? Yo'q, menda unaqa tog'a yo'q, lekin Shunaqa do'stlar bormi? do'stlar bor lekin. Do'stlar bor, lekin tog'a yo'q. Ichish zararli, oshnalar, og'aynilar, do'stlar. Ichish ziyon. Ichman hech qachon. Kerak emas, ichman. Lekin hamma narsa kutdim-da, lekin aroq kutmadim, aka, Mana ishonasanmi? nima bo'larkin, oxirigacha kutdim lekin. Hamma narsani kutdim, lekin Qalay bo'ldi, aka? Shu zo'r, чётко yoqdi-yu, faqat shu zamonroq qilib chiqib qo'ydi, jinniroq qilsin bular. O'zingiz qanaqasiz, aka? Yaxshi, rahmat. Siz, aka. Jinniroq emas bo'ladi desa, o'zingiz qanaqasi deb qo'yadi. Yaxshi, rahmat, aka. Voy. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Ha? Tushundingizmi? Man kulishimda aka, tushunmagan bo'lsam. Yo'q, boshdan уже ko'rgim kelmay qoldi-da. Qalb haqiqatdan qora ekan a. Meni boshqa narsa haqida ketuvdi. Yaxshi narsa edi. Aka, aytmoqchiki, 2 yil deganda boshida yaxshi oxirigacha o'qolmadim. Короче, o'zingni размер ingdagi mos bo'lgan o'yga kelib qolgan edi. Tushundingizmi? Ha. Tushunmadim. Lekin Yo, hamma uyida har xil. Yo'q, lekin layk qarang, 3 million 700 mingta layk. Oka, qarang, bular aytdiki, man qarang, misol 49 videoda mingta. O'sha o'ziga, misol, razmeriga mos bo'lgan xonadon kiritdi ana odam, tushundingizmi? Umrida birinchi marta. Hamma narsa o'ziga mos. Ha, xursand o'shangacha, qarang. Qarang. Ha. Normal holatda uyda unaqa emas-ku. Gap yo'q, gap yo'q. Какие бы унижения ты был бы готов ради денег? Ну, говна навернул бы. Ложечку или тарелочку? Да можно кастрюлю. А кулак в жопу? Не, жопу не дам никому. $1 000 000. Дам. Какие бы Tushundingiz a? Albatta. Oka, типа Red Bull ichib yuribdilar endi. Red Bulldan bitta ichadi. Haqiqatdan Red Bull ichadigan asar tutarmikin o'zini? Va hech ahamiyat berganmisiz? Да, tutadi. Unaqa yo'q, реально bo'ladi. O'zim bitta oshnam bor. Red Bull ichib, endi ko'p ichib yuradi, qo'lida Red Bull bo'ladi. Endi man uni ichida original Red Bullmi yo просто suv quyib olgan bilmayman, a. Suv quyib olgan deylar. Yo'q. Suv quyib olgan Red Bull ichiga Bo'ldi. yaxshi. Bo'lishi mumkin. Bolalar bor, shunaqa bolalar. Haliginlar bo'ldida, yuppiga sekin suvini aralashtirib, ha, tuzuk. Videoda misol Instagramimizga o'zinglarni videolarni tashlashinglar mumkin. Tashlagan videolarga albatta reaksiya qilamiz. O'zinglarga yoqqan, eng kulgili bo'lgan videolarni tashlanglar, biz albatta reaksiya qilamiz. Hammasini Profil ko'rib. Profil описание da qoldiramiz. Shuni o'shanga o'zinglarga yoqqan videoni tashlasanglar, biz o'shani обязательно, Xudo xohlasa, сохранить qilib turib, o'sha videolarni ham обзор qilamiz. Reaksiya qoldiramiz hamma Sizlar просто videolarga. Ha, o'sha поддержка qilib tursanglar bo'ldi, bolalar, jigarlar, opalar, ukalar, singillar. Ada, rahmat sizga. Ada, rahmat, pullar 1 000 000 dollar bo'lib ketdi. 1000 000 dollar. Kurash bo'lsin. Kurash ko'p bo'lsin, rahmat. Nima deysan boshlaydi? Rahmat. Ya, ya, nima deding? Kurash ko'p bo'lsin. Kunlari nima bu? Kurash ko'p bo'lsin. Endi to'g'ri aytding, Fatima. 1 000 000 dollar bo'lib ketsin deylar. 1000 000 dollar. Voy, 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 mana buni ishini. Maza qilib yeb o'tiribdi. Ana shu oxiridagi bola bor-ku, mamma. Yoshligimdan shu qiyin aka. Yomon o'xshab ketarkansizlar lekin, серьезно. Серьезно o'xshab ketarkansizlar. Hammadan narsalar so'ralayotganda bor-ku, man Мороженое so'raganmiz. O'zimga deb turib Nargisaga ataka qilishga o'zi tayyor. Bunda gaplarga ahamiyat bermasdan o'zini dunyosida, tushundingizmi? O'zini dunyosida yeb o'tiribdi maza qilib. Mana Makgregor urushdi-ku o'tgan safar. Ko'rdingizmi o'shani? Makgregor urushdimi? Makgregor bilan anaqa urushdi-ku. Hollowaymi? Ha. Urushmadilar ular. Oyog'i sinib qoldi-ku. Undoq undoq qilib rosa sirpandilar-ku. Miyaga beraman deb oyog'i sindirib oldilar. Yo, o'sha Urush. urush endi o'zingizni mana xususiy anaqa shaxsiy Xususiy, xususiy tadbirkorlikmi nima? Xususiy Yo'q, mana shaxsiy fikringiz o'shanga mana. Xususiy tadbirkorligini biz aloqa chiqishini mumkin. Shaxsiy fikringiz o'zingizni mana qarang. O'sha jangga u uyushtirilganmi, nima bo'lgan yo bir o'zingiz nima deb o'ylaysiz o'sha narsani? Yo bu o'zi jarohati bor edi, tavakkal qilib turib Mana qarang, chiqdimi? o'zi UFC katta jang maydon bo'lsa bu bir. Ular marketingga нормальный pul sarflaydi. Ikki. Qanaqa qilib u uyushtirilishi mumkin narsa? Oyoq sindiradi. Misol tasavvur qilib, biror joyga bormoqchisiz, именно qaytib bunga sindirishi Endi baribir reja qilasiz, tasavvur qilib. Baribir Va ketishida o'zi ashay bo'lib, o'zi контр o'ynayapmanda. Контр o'ynab turib bitta raund berib. No, lekin, qo'lim no, sindirib lekin olaman. ikkinchi tomoni ham bor. Mana Makgregorda mana qaytishi bor-ku, UFCga qaytishi ham ancha anavi nima deydi, UFCning anaqasini ko'tarib ketdi. Misol Oka uchun. o'zi bor-ku, og'riyapti, don olib ketishdi. Obro'sini. Literally. Ну, реально. Ну нахер. Отец. Здорово всем, я окно играю. Да, здорово, мы с зеленым будем на. Да, мы на будем. Ну, я в шорт тогда пойду. Qayda qoldi pozitsiya? Bdami? Skutik. Всем, я окно играю. Да, Skuti konda o'ynardik. Mamman ko'ku. Skuti boshqa qursa. Yo'q, sakrash ham qanaqa? Deaglda qarab turgan bo'ladi-da, anaqada apsdan. Sakraganda miyaga beradi. B B B. B B B bo'lib ketadi-da. O'zi oxirgi qolgan odam mana e'tibor bergan bo'lsangiz, misol uchun mana Counter misol o'ynab turiladi-ku, CS o'ynaganda Mirajda e'tibor berilsa ko'pchilik birinchi Aknon tanlashadi, Konni tanlashadi, Adagi o'yinchi endi uchinchi bo'lib tanlaydi ani. Eng oxirgi bar B. Kimdir oporada turishi kerak. U ming стрельба si мощный bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham Iloji yo'q. kim tanlab bo'lgandan keyin уже u B ga o'tishi kerak. Ayhonchi ham yordam bermaydi. Ha, befoyda. Konditsioner yoqib kelarmikin? O ish qilgan bo'lardim. Ля ты крыса. Voy. Furqat, sen ham Dumindagi bitta pastdagi etajdagi buxgalter qiz bor-ku. Spa salonda ishlarkan. Buxgalter ekanmi? Furqat, sen ham Dumindagi bitta pastdagi etajdagi buxgalter Tushundingizmi? Yaxshilab ko'ring, bitta spa bitta. salonda ishlarkan. Buxgalter ekanmi? Tushundingizmi? Pastda yashaydigan qiz spa salonda ishlarkan debdi. Hop. Buxgalter ekanmi debdilar. Aa. Pastda ishlaydigan qiz buxgalter qiz, spa salonda ishlar ekan desa, ha, buxgalter ekanmi? Ha, endi tushundim man. Voy. Yomon bo'ldi. Mana videoni ham ko'rdi aka. Videoni ko'rdi. Hop, ozgina bo'lsa ham kayfiyatinglar ko'tarilgan bo'lsa, Biz xursand bo'lamiz. Xursandmiz. Chunki agar kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr, bu birinchi sonimiz. Sizlar поддержка qilib tursanglar, xudo xohlasa, yana ham Keyingi videolarimiz videolarda o'zi boshqacha bo'lishga harakat qilamiz Ha. albatta. Yana ham xudo xohlasa yangiliklar qo'shilib boradi va sizlarga nima deydi, yana ham kayfiyatinglarni ko'tarib, yaxshi-yaxshi kontentlarni chiqarishga xudo xohlasa harakat qilamiz. Sizlar qo'llab, Eng like muhim bosib, narsa. Eng muhimi. obuna bo'lib, shu kommentiga nima bo'lsa ham shuni hozir aytdim-ku, любой narsani yozinglar, точка qo'yib qo'ysanglar ham mayli. Просто sizlarning поддержка nglar biz uchun muhim. Shu YouTube'dagi rekomendatsiyaga chiqishimizga yordam bersanglar, bu eng katta foydali degan bo'ladi, bizlarga поддержка bo'ladi. И самое главное o'sha подписаться bosib, like bosib, kommentariy yozib qo'ysanglar bo'ldi. Eng muhimi shu jigarlar. Qolgani Kopeyka. To'z. Sog' bo'linglar jigarlar, sizlar bilan birga ko'ramiz. Birga ko'ramiz keyingi videolarni. Sog' bo'linglar.